Qiz bolaning qismati palaxmonga o'qmidi? Dada, sizga sotgani boshqa narsa yo'qmidi? Ranjitdimmi sizni yo ozorlarim ko'pmidi? Dada, sizga sotgani boshqa narsa yo'qmidi? Jonimsan, jonim bolam deganingiz yolg'onmi? Jonni boshqa qo'llarga berish shuncha osonmi? Taqdirning bozorida qizning narxi arzonmi? Dada, sizga sotgani boshqa narsa yo'qmidi? Ko'zingiz qarog'ida gavhar kabi o'sgandim. Keng hovlining quchog'ida javhar kabi o'sgandim. Ukamlardan ortiqroq men nima so'ragandim? Dada, sizga sotgani boshqa narsa yo'qmidi?